can do. Günah dünyanı hem ahiretini hem buzar. Şunu kıymaz ekensiz günahdan tavuk olmayız. Günah değil mi? Dünyanızda hem buzar, ahiretinizde hem buzar. Demek ki kareyim biz yukarıda ettik. فَلِلَّهِ الْحُجَّةُ الْبَالِغَ Allah'ın hücceti, yetuşu hüccet. Bilmediğin adam yok bugün. Şu günah işlerde günahlıkını bilmediğin adam yok, doğru mu? Hemmeki şu işler günahlık yetip varken. Lekin insan hani şunu dünyası ve ahiretinin buzulukunu bilmesi gerek. Bugün demek insan Allah şunun için günah kıyken de biz şu maleylik. Günah kılıç başka, dert başka. Bunu yaxshi tushunib olaylik. Günah qilish boshqa, dard boshqa. Dard shuki, günah qilish odatga aylanib qolishligi. Shunima deyiladi? Dard deyiladi. Inson masalan, bir marta gunoh qilib qo'yishligi o'zi bilan sen demak kasalsan sen deya olmaysiz. U bir marta gunoh hammada bo'ladi. Hammada bo'ladi. Har qanday gunoh. Lekin kasallik nima? Siz gunohga mubtalo bo'lib kasal bo'lganmisiz yoki bir ikki qilib qo'yapsizmi? Kasallik shuki İnsan şu günahta berdavam bulmuştur. O adet bu kagendir. Kıla verer şunu. Bilip durar, kıla verer, bilerdi, kıla verer. Allah ayette yeterdi ki müminin sıfatı da mümin günah kımediğin adammez. Müminin sıfatı da Allah yeterdi. Müminler şuna kadar kişiler ki وَلَمْ يُسِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ Şu ayette kayınlar. Müminler günah kımediğin kişiler diye yok. Onlar qo'ygan gunohida davom etavermaydi bilib turib. Vahum ya'lamu, demak biladi, to'g'rimi? Gunoh qilayotganligini. Lekin nima? Davom etavermaydi. To'xtak, inson o'ziga savol berish kerak. To'xta, nima qilyapsan sen? O'zida insonni shunaqangi bir fursati bo'lishi kerak. Mana quloqqa bir savol bering shunaqangi. Odam navushni tiqadi, mana eshitib qo'shiq eshitib yurar kimlar? Lag'ularda eshitib yuradi masalan. Odam bir quloqiga o'zi savol berish kerak. To'xta, men nimani eshitayapman? Tadabbur degani. To'xta, nimani eshitibman men? Insonlar o'ylaydi-da, ya'ni haligi ko'pchilik immonga yangi kirgan bosqichda musiqadan tiyila olmaydi. Musiqa eshitishdan tiyila olmaydi. Ko'pchilik o'ylaydiki, musiqa go'yoki uni haligi dardlariga malham bo'ladi. Bu bekor gap bu. Musiqani nashadan farqi yo'q. Musiqani nashadan farqi yo'q. Nasha nima qiladi insonni? G'amini artadimi? Shubhasiz, nasha inson g'amini artadi vaqtinchalik yoki aroq. İnsan nima qiladi? İçadi odam. Lekin nashani chokardi, shu bilan g'ami ketdi u odam. Hamma narsa g'ami aragan u dunyo unga jannatdek bo'lib qolgan. Lekin bu qanaqa lazzat bu? Vaqtinchalik lazzat. Qachonki hargi lazzat shunday tarqagandan qarasa inson undan battar g'amga bosgan bo'ladi. Musiqa xuddi nasha bilan bir xil. Shuning uchun shariatda musiqani hukmi nasha hukmi bilan bir xil. Kabira nasha chokishlik, aroq ichish qanday kabira bo'lsa, musiqa ham nima? Xuddi shunday kabira. Nega? Chunki u ham odamni vaqtincha shunday aldaydi, keyin mutlaqo aqlni yib bitiradi. Ba'zi odamlar masalan g'am arasida musiqa eshitadi, eshitgan sari g'amga tushaveradi. Eshitgan sari g'amga tushaveradi. Haligi g'am arasida eshitgan musiqasi battar g'amga solaveradi. Inson aqlini yib bitiradi bu. Dard bu demaydilar. Xuddi shuningdek ba'zilar mana haligi birovni yaxshi ko'rib qolib yoki boshqa qilib musiqa eshitganda ham go'yoki o'sha dardiga malham bo'layotgandek. Lekin u dard u, uni ichidagi o'sha ishqni yanada ziyoda qiladi. Yanada ziyoda qiladi. Inson shuning uchun o'zi nima qilayotganligiga bir savol berish kerak, quloqqa bir savol berish kerak odam. Bilyaptimi yo'qmi shu nima qilayotganligini? Ko'zga bir savol berishlik kerak. Nima endi? Hamma narsaga qaraveram odam. Ko'z bor ekan. Shunga bir savol berish kerak odam o'ziga ham. Bu faqat nafaqat haromga qarash biz uni tushunishimiz kerak. U tushunarli, nafaqat haromga qarash degan. Inson fuzulun nazar deydi ulamolar. Fuzulun nazar degani ortiqcha kerak emas narsalarga qaraverish insonning aqlini ilmdan chalg'itadi. U hali haromga qarashni qo'ying siz. Fuzulun nazar degani ortiqcha kerak emas narsalarga qaraverishlik. Ya'ni masalan inson bugungi kunda ayniqsa mana shu telefonda yoki boshqa narsada lahu narsalarni ko'rib o'tiradi. U harom demassiz ehtimol. Masalan, prikollar ko'rib o'tiradi kimlardir. Qiziqarlik narsalar, shunaqa narsalar ko'r. Ehtimol siz uni harom demassiz. Lekin shu fuzulun nazar deyiladi. Ochiqcha kerak emas narsaga qarash. Ana shu narsa insonning aqlini yeydi baribir. Insonni aqliy faoliyatini ishdan chiqaradi.
qarash kerak, hamma senga qaravermaydi. Inson ko'zga bir cheklov qo'yish kerak, to'siq. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sifatida Alloh nima deydi Qur'onda? Mirojga olib chiqqanda haligi tomosha qilish kerak bo'lsa, u yerda tomosha qilish kerak aslida. Banda zoti qadami yetmagan Sidratul Muntohada turibdi Rasululloh. Odam zot qadami yetmagan. Odam zot oyoq qo'ymagan joy. Tomosha qilsa, u yerda tomosha qilish kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sifatida Alloh aytadiki, "Ma'zaghal basaru va ma tog'odi." Maqtab aytadi. U kishining ko'zi ma'zaga qarash kerak bo'lgan joydan pastga ham qaramadi. Va ma tog'o qarab turish kerak bo'lgan joydan yuqoriga ham qaramadi. Alloh Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga gapirdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan gaplashdi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir joyga qarab gaplashishliklari kerak edi. O'sha joydan pastiga ham qaramadilar, u joydan tepasiga ham qaramadilar. Ko'ryapsizmi odobni ya'ni? Ko'z qay darajada insonga muhim? Ana shu joyda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam chunki yerga tomosha qilgani bormagan. Sarguzashtga bormagan yerga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Sidratul Muntohaga Allohning huzuriga ilm uchun borgan. Shu yerda 5 mahal namoz farz bo'ldi, qancha ahkomlar tushdi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga, payg'ambarlar bilan ko'rishdilar. Inson mana shuni ham o'zi lozim tutishi kerak. Ko'z uni oldida bir to'siq bo'lish kerak. Nafaqat haromdan huzurun nazar ortiq. Xuddi shunday aql ham. Aqlim bor ekan deb endi odam har narsani o'ylayvermaydi. Kalla ishlar ekan deb ishlatavermaydi har narsaga odam kallasi. Foydali narsaga ishlatish kerak. Uni bir to'sig'i bo'lish kerak. Aqlni ishlatishlikni ham o'zini bir to'sig'i, foydali narsaga ishlatishlikka bir to'siq bo'lishi kerak. Demak, siz birinchi o'rinda bilib oling gunoh nimaligini. Gunoh dunyo va oxiratni barbod qiladigan narsa bu. Mana buni ham biz yaxshi tushunmoqligimiz kerak. Gunohni yo'qotishga harakat qilganmisiz o'zi? Odamlar chiqadi masalan, palonday qilib qo'yapman, o'zi harakat qilganmisiz yo'qotishga? Ba'zilar borki, shu gunohni qilishligida o'ziga yo'lni to'sib qo'yib, keyin savol berib chiqadi sizga. Ya'ni men palonday qilib qo'yaveraman, shu hech gunohdan tiyila olmayman deydi. Haligi odamga maslahat berasiz, "Sen duo qilgan, yo duo qilganman." "Ha zikr qilgan, yo zikr qilganman." "Ha kechqurun zikrlarni o'qib yotib farz tilasan, yo qilganman." "Ha tonggi zikrlarni o'nim qilganman." "Ha turib kechqurunlar tahajjud o'qidisa, yo o'qiganman, bo'lmayapti." Hamma nima qilgan? Sa Qur'on o'qigan, yo Qur'on ham o'qiyapman, bo'lmayapti. Ya'ni inson o'zi gunoh qilayotganda bir narsani tushunish kerak-da, sen gunohdan qutulish uchun keldingmi yoki gunohga botib ustingdan ichini qurilish uchun keldingmi? Nima uchun kelyapsan sen? Gunohdan qutulmoqchimisan? A gunohdan qutulmoqchi bo'lsang, nimaga eshiklarni bitibdi, yopib chiqibsan? Bo'lmadi, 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 bo'lmadi. Inson tirishish kerak. Bu gunoh botqog'idan chiqayotgan eshiklarni sen ustingdan qurilama, uni ham qilganman, bo'lmadi. Buni ham qilganman, bo'lmadi. Sen eshikni nega qulflaysan o'zingga? Sen ishon avvalambor, ana shuni qilsang bo'ladi. Mana shu zikrni qilsang, gunohdan tiyilasan. Biz aytdik-ku, iymon amal dedikmi? Demak, siz amal qilsangiz, subhanalloh desangiz, ana shuni deyishingizdan oldingi iymoningizdan ziyod bo'ladi. Alhamdulillah desangiz, shuni demasdan oldingi iymoningizdan ziyod hozir iymoningiz. Allohu akbar desangiz, shuni demasdan oldingi iymoningizdan ziyod iymoningiz. Ha, iymon kuchaygandan keyin o'z-o'zidan inson gunohdan tiyiladimi? Demak, bo'lmadi degan narsaga shoshilmaslik kerak. Inson botqoqqa botib ketsa chiqish oson emas. Sen o'zingni ustingdan qulflama, buni qildim, bo'lmadi. Eng katta dard gunohkor tavba eshiklarini o'zining ustidan qulflashlik. Qildim, bo'lmadi. Bunaqa deyilmaydi. Innalloha ma anzala da'an illa va anzala lahu dawa'an. Alloh qanday dard tushirgan bo'lsa, albatta davosi bor. Birinchi o'rinda shu yaqin, ya'ni ilm senga o'rnatsin. Keyin davolashga kirishamiz. Imom Buxoriyda kelgan Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan hadis: "Man anzalallohu da'an illa anzalallohu shifaan." Alloh qanday dard tushirgan bo'lsa, albatta unga shifo ham tushirgan dedi. Xuddi shunday Imom Sahih Muslimda kelgan Jabir radhiyallohu anhu dan hadis keltirdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Li kulli da'in dawa, fa idza usiba dawa'u da'i bara'a bi'idhnillah." Har qanday dardning davosi bor. Agar dardning davosi to'g'ri topilsa, Allohning izni bilan tuzaladi dedilar. Ishondingmi? Demak, tuzalasan. Ishon avvalan bo'lsin degan. Sen kasalsan, buni tan olding, o'zing bilding, mana bildim men deyapti. Endi tuzalmoqchi bo'lsang, ishon, shifo ham bor. Ustinga qulflab chiqaverma. Biz senga aytsak ham shuni aytamiz. Masalan, hozirgi kunda jism kasal bo'lganda inson doktorga boradi, doktorga aytadi. Doktor birinchi o'rinda eng birinchi tez yordamni ko'rsatadi. Haligi odam yo'q qildim, bo'lmadi deydi. Yana boshqa tavsiyani beradi. Yo'q qildim, bo'lmadi deydi. Yani inson shunaqa qilib ishida ustiga qulflab bo'lsa, doktor ham bor unda, men bilmayman kasalingni deb o'yladi. To'g'rimi? Bu qalb kasalligi ham xuddi shunday, hammamiz bilamiz uni.
bunday qildim bo'lmadi, bunday qildim bo'lmadi, zikr qildim bo'lmadi, Qur'on o'qidim bo'lmadi, lekin o'sha bo'lmadi degan gap mumkin emasligini ko'pchilik bilmaydi. Uni hammamiz bilamiz. Ya'ni zikr qilish, Qur'on o'qish, amal qilish bu gunohlarga davo ekanligini. Lekin ko'pchilik bilmagan narsa nima? Shu bo'lmayapti degan narsani aytish mumkin emasligi. Ana shu mumkin emas. Agar dardning davosi to'g'ri topilgan bo'lsa, Allohning izidan tuzaladi. Demak, kasallikni davolash uchun o'zi to'g'ri tashxis qo'ya bilish. Sening kasalliging nima o'zi? Birinchi o'rinda shu kerak. To'g'ri tashxis qo'ya bilish. Ikkinchidan, tashxisga keyin to'g'ri dori yoza bilish. Farqni tushunyapsizlarmi? Birinchisi o'zi sening darding nima o'zi? Shuni topish kerak birinchi o'rinda o'zi. Tashxis deyiladi. Ikkinchisi shu dardingga to'g'ri davo yoza berish. Olimning ishi bu. Seni dardingga xuddiki tabib mana. Tabib ikki narsada xato qilishi mumkin. Birinchisi sizni o'zi kasalligingizni to'g'ri tashxis qo'ymaydi. Qorningiz og'risa, boshingiz og'riyapti deb yozib olgan masalan. Bu tabib nima qildi hozir? Noto'g'ri tashxis qo'ydi sizga. Xato qildi, siz tuzalmaysiz. Ikkinchidan gohida tabib to'g'ri tashxis qo'yadi sizga, lekin to'g'ri dori yozmaydi. To'g'ri dori yozmaydi. Endi sizga ham foyda bermaydi, aksincha zarar beradi. Imom Muslimda kelgan, Jobir radhiyallohu anhu hadis. Agar dardning davosi to'g'ri topilsa, ikki narsa mana. Dori va to'g'ri topish, bu nima degani? Tashxis qo'yish. Ana shundagina shifo beradi. Uchinchi narsa nima? Baro'a bi iznillah. Allohning izni bilan shifo beradi. Demak, agar tabib to'g'ri tashxis qo'ysa, to'g'ri davo yozsa, shunda ham tuzalmasangiz tabib yoqasidan olmang bor. Nega men tuzalmayapman? Biznillah degan narsa bor. Tabibimizga qo'ldan kelganini qiladi. U yog'i Allohdan. Tabib sizga tashxis qo'yadi, sening darding mana bu deydi. Ya'ni kasallik, qalb kasalligida ham ya'ni. Biz hozir u haqiqiy tabibni gapirmayapmiz. Qalb kasalliklarini gapiryapmiz. To'g'ri tashxis qo'yadi sizga, to'g'ri dori beradi. Tuzalmasa, bo'lmadi bu odam tabibligi. Men tuzalmadim. Siz demak Allohning izni kerak sizga tuzalishlik uchun. Endi savol, Allohning izni nima bilan topiladi? Buni sizga tabib bera oladimi? Allohning izni Allohga yalinib yolvorib dodlash bilan topiladi. Boshqa chora yo'q. Hech chorasi yo'q. Demak, ko'ryapsizmi? Tabib ham sizga hech narsa qilib bera olmaydi agar Alloh izn bermasa. Avliyoni oldiga borib dardingizni aytmaysizmi? Kusuf qilib sizni davolay olmaydi. Payg'ambarni oldiga borib turib dardingizni aytmaysizmi? Payg'ambar ham sizni davolay olmaydi. Kim kerak? Allohning sizga izni kerak. Allohning iznini sizga payg'ambar ham bera olmaydi, avliyo ham bera olmaydi, olim ham bera olmaydi. Allohning iznini siz o'zingiz yalinib yolvorib ola olasiz. Masala demak o'zingizda. Dardni davosi kimda? Allohda, lekin o'shaning sababi qo'lingizda. Bi iznillah deyapti. Ana shuni yaxshi tushunib olishingiz kerak. Agar dardning davosiga to'g'ri tashxis qo'yilsa, Allohning izni bilan tuzaladi.